Assalomu alaykum azizlar. Mana Qo'qon shahar qo'y bozoridamiz. Hozir qo'ylarni mana so'raymiz egasidan. Narx-navolarni aytadi. Bu qo'lchalar sizlarmiki? Ash qashqalari nechi pul bo'ldi qashqalari? Ha, ha, 6 oylik bor a? Chiqmagan. Bunisi ena qo'y. Bu nechi pul deyapsiz? 5 kami bor. 5 kam bor. Tishi nechta tishi? Tishi 4 ta. Tishi 4 ta. Azizlar. Qo'y bozoridan chiqib ko'rsatamiz. Mana bu ena bolalar ekan. Balasi sog'lig'mi? Balasi qo'chqor buni. Balasi qo'chqor Yana ekan. bitta bor, uni ham mana balasi qo'chqor. Bu ena bolalar qancha deyapsiz endi? Bularni 6 million 700 dan deyapmiz, tushib beramiz. 6 million 700 dan deyishyapti, tushib berishadi. Qo'chqorchami sog'lig'mi? Enasi necha tishi buni? Enasi buniki birinchi tug'ish. Birinchi tug'ish ekan. Ha, narigi uchinchi tug'ish, narigi ena bolalar. Bu ham 6 million 700 mingmi? Bu ham 6 million 700 mi? Mana kami bor ekan. Mana qo'chqormi yo sog'lig'mi? Ikkovi ham sog'liq. Biz tug'magan sog'liq, bitta tuqqan sog'liq. Ular ismida mana ikkovi ikki. Bularni ikkovini 11,5 qilishdi. 11,5 qilishibdi. Bittasi bitta tuqqan, bittasi tug'ilmagan, bittasi o tomog'ida ortig'i bor ekan. Toza hisori. Manimcha ikkita tug'ilgan bo'lsa kerak. Azizlar, mana shu nimalar. Endi mana bu yerda arasani ham bor ekan, o'rtasi ham bor ekan. Ko'rsatamiz. Arasani ham ko'raylik. Arasani necha yashar bu arasa? Qo'zi endi tish yordi. Ha, endi tishi yordi. Nechi pul deyapsizlar buni? 10 million. 10 million deyishyapti azizlar. Endi chiqardi. Endi chiqaryapti. Arasha mana chiroyli parodali qo'y ekan. Bu qorasichi? Hisorimi bu? Qashdan 8 million qildi ikki tish. Ha, kashtan ekan bu. 8 million. Tishi ikkita ekan. Boqadigan, yemlab yuboradigan azizlar. Mana bu mana bu. Mana bu. Hisorimi bu? 7,5 bo'lyapti. 7,5 bu hisor ekan. O'zi Qashqadaryo qo'ylari azizlar. Buniki ham qo'chqor. Bittasi emas. Hali endi o'zini bozor. Eti yaxshi. Eti yaxshi. Bular ham hammasi shunaqa narxdami endi? Yo har xil bular yotganlar. Yotganlar narxi qanday yotganlar bular. Qashqasi chiroyli ekan. Qani turingchi, ey. Ey baraka topgur. Hop. Qurbonlik olib boqsa ham, so'ysa ham bo'ladigan qo'ylar hammasi. Bor aka, qo'chqor. Mana bir Bir uch xil qo'y ko'rdik. Har xil ekan narxi. Kashtani ham bor ekan. Azizlar, ana ular ko'ramiz. Bir 6 oylik qo'zilar. Ko'p bularni ismi deyapsizlar? 5 milliondan tamam. 5 milliondan. 6 oylik qo'zida endi bular. Bir yosh. 10 oylik. Ha, 10 oylik ekan, uzr. Tish buzadi yaqinda. Ha, tish buzishga kelib qolibdi. Qashqadaryo qo'ylari bular. Zominniki tizlar. Zominniki ekan, uzr. Mana sifatli olib kuzgacha boqsalaring 10 million tepasida bo'ladi bu qo'ylar o'zi ham. Jizzaxda Zominda qo'ylar ekan azizlar.